Har kuni video qo'yasiz, ustalarimga ovqat, ustalarga buni qildim deysiz. O'zi uyingizda ustalar bormi, remont bo'ladimi deb direktimga ko'p shunaqa savollar yozishadi. Qizlar haqiqatan ham o'ylab qarasam, remontim bo'layotganini anchadan beri ko'rsatmagan ekanim. Bugun sizlar uchun ozgina video oldim. Oshxonaga qaytib, bugun sho'rva qo'ydim. Buxoroda xom sho'rva deyiladi, qaynatma sho'rva. Kecha osh qilganim uchun bugun yengilroq ovqat bo'lsin dedim. Endi quruq suvli sho'rvani o'zim bermayman, yoniga kartoshkadan somsa bilan, keyin sho'rvani ichiga pelmeni ham soldim, moroziligimda bor ekan. Somsaga go'sht solmoqchi edim, qarasam hamma go'shtni sho'rvaga solib qo'yibman. Go'shtim tugab qolibdi qizlar. Keyin kartoshkani o'zidan qila qoldim. Xudo xohlasa endi uyimizga kuzgacha ham ko'chish niyatimiz bor. Erjonimni ishlari yaxshi bo'lib tursa, yaxshi ishlab tursalar, xudo xohlasa ko'chib olamiz. Bitta videoda ko'rib qolgandim Instagramda, bitta ayol "Men senga ishonaman, xotinjon, mana shu ishlarni qilib qo'ygin" deb erim ishga ketadilar degan ekanlar-da. Men bo'lsam nabarot erimlarga aytaman, faqat men sizga ishonaman dadasi. Dadishjon, siz ishlab turing. Bizani uyimiz xudo xohlasa bitadi deyman. Shunaqa qilib sho'rvalarimni qo'yib, pelmenlarni soldim. Ko'katlarni to'g'rab, bugun salatga ham narsam qolmagan ekan. Shunday ko'katni o'zim to'g'radim. Qizlarjonlar, meni videolarimni erinmasdan ko'rganlaringiz uchun like bosib, meni podдержка qilganlaringiz, podpiska qilganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Boringizlarga shukr.